Yo, to'y emas, o'ylaydim o'g'lim, mana nima qilyapsanlar? Salom alaykum, ustozsizmi? Yo, aptekchi, jinoyat kodeksi 24 ustimdan o'tding-ku hali. Chiq buni. Nima aka, nima muammo? E, mana qarasan, urmaybing tortaymi? Guliston teshilgan ekan, san polni motor remont qildirding-ku menga, iflos. Yuring qani? Xotining moshincha. O'sha uchun ham moshin yangi olgandan keyin bang bang qilmaslik kerak. Ha, erkalash kerak, jonim, asalom desang. Bitta problema bilan kelib keluvdim. Qanaqa problema? Yo, bilan buni qayerdan olding? По-моему, rul bo'lsa kerak, ha? Buni qayerga tiqamiz endi? Benzin qo'yalarmi? Bila, mana. Usta yomon usta. Usta taxminim moshin? Yo. Qimmatmi? Yo, Zumrad. Jabbor tog'a. Ha? Ustachilik qanday boshlagansiz? Yarang'a tushatding. Umrim umr bo'lib, ko'tim ko'mir bo'lib, bir Toshkentdan bir uy olamanmi degandim Xonsaroydan. O'sha uchun ham bosh Usta. Ana u kechagi prujina bor-ku. U furaniki ekan, u baloni chiqib ketib, chappa bo'lib polni sizni. Mana bunday qiladi o'zi, xo'shlik. Xo'shlik yuring. E, balonni tashlang, xo'shlik. هوا یا هوا یارم بیا.